Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Yana fevralning birinchisi, 16si. Bunda yana kir mashin tozalab qo'ydik. Ko'nasi kerakmi ekan, bir aybi bor ekan buni. Aybi nima? Ishlaydi. Hamma ishlaydi. Baraban hamma tozalangan aytgan, lekin arada to'xtab qoladi da. Boshida перезагрузка deb o'chirib yoqsangiz, yana shu davom etadi. Shu taymerni. Lekin ishlab turibdi, mira, bu boshqa aybi yo'q. Miyasi sal. Yana состояние si ish holatida yana. Yana kimga kerak bo'lsa, havolatsansa bo'ladi. 24 7 telefon nomerlari 95 745 13 12. Yana 6 kilolik ekan. Boshqa hammasi yaxshi. Ishlari Samsung original.